Şimdi de bu ustozchi başkaca taktika bilan yuradi. Ben her doim kerakli narsani o'zim uchun olib ketganman. Assalomu alaykum, men Akram va Ziyoda, Sumayis Bekri asoschisiman. Bu sohaga 2022 yil kirib kelganman, 8-aprelda, xudo xolisa 2 yil bo'ladi. 1 yilda Sumayis Bekri sex ochildi, mana 2 yilda magazin qildik bugun. Bu yutuqlarimga ustozim Ali Maybekovnaning ham hissalari bor. Ularni fevral oyida tanidim. Uje pulim bor, ishlayapman, lekin bu pulimni qayerga nimaga sarflashni bilmayman. Oldimda unaqa yaxshi tanishlarim bo'lmagan. Instagramda o'tirsam, bular retreat qilib qolganlar. Kirganman. Qarasam, bularni hech kim tanimayman. Dubayga bordim. Endi hammalarga bitta kursda o'qishar ekan. Ham Ali Maybekovni, Ali Maybekovni voy bu kim ekan bu? Nima? Namuncha durganman de rostdan ham ustozini rosa hurmat qilayotganini ko'ribdi bularni. Keyin men ham o'qiyman. Qani nima ekan? Nima bo'larga? Men ham o'qiyman deganman. Keyin marketing oldi. Keyin yarimidan qo'shilganman. Birinchi o'rinda men duh olganman. Shunda masalan pulim bor-da, yani chet ellarga hamma yoqqa borgim kelyapti, lekin hadib ham chet ellarga boraversiz nimadir bo'lmaydi-ku, nimadir bilim olish kerak, nimadir o'qishingiz kerak-da, baribir. Keyin shu Olimpiyani ko'rdim. Qanaqadir ma'noda bilim olib, o'sib, baribir oldimda shunaqa biznes womanlar bo'lishini xohladim. Kursga kirib, marketing nolda o'qiganimda o'zini tutib olgan, biznesi bor, aqlli insonlar bilan tanishdim. Bilasizmi, energiya yuqumli bo'ladi, biznes yuqumli bo'ladi. Atrofingizda qanaqa odamlar bo'lsa, siz ham o'shanga yarasha o'sishlaringiz ham bo'ladi-da. Menda shu narsa bo'ldi masalan. Hozir shu o'rtoqlarim bilan har 6 oyda, 5 oyda chet elga domagan chiqamiz. Ichingizda yonib turgan olov bo'ladi-ku. O'sha olovni-chi kimdir mashinaq portlatish kerak-da. Portlatadigan odam bo'lish kerak-da. Mana qila olasan, qilasan, qil. Agar sen, vay rostdan qilasan, sen zo'r bo'lasan, unaqa demaydi-da bu ustoz. Qilasiz nima qila olmaysiz? Ana mamma qotdi unaqa anu. Odam anu, unaqa qilib-chi, nima desam bo'ladi? Anu. Shunaqa qiladiki, bu narsaga qilishingiz kerak, siz zo'r bo'lishingiz kerak narsa bo'ladi. Tushundingiz-a, bu ustozchi boshqacha taktika bilan yuradi. Qarang, mancha har doim mamnaqa narsa bor-da. Darsni sotib oldimmi? To'g'ri. Ustozga ham aytganman, tan olaman. Oxirgacha eshitmasligi mumkin, ko'rmasligi mumkin, vaqtim bo'lmasligi mumkin, lekin kirib, men har doim kerakli narsani o'zim uchun olib ketganman. Boshdan oxirgacha o'qib, o'rganib, masalan, natijaga chiqa olmaganlar ko'p, chunki faqat negativ qidiradi. Qani menda bo'lmayapti-yu, o'qiyapti-yu, bu o'qiyapti-yu. Yo'q, senga nimadir kerakmi, shu top bo'lasan. Faqat gumonini to'g'irlash kerak. Ustozimga to'g'risini aytaman, bugun kecha ham yozgan edim. Mendan men roziman, bergan bilimlariga ular ham rozi bo'lsinlar. Rahmat deyman.